Osmon ustunlari. Salom do'stlar, tinglangiz so'zim imon ustunlari haqida bo'lar. Olti ustuni bordir eng asosiysi. Ishonish kerak bo'lgan odamlar. Birinchisi Allohga ishonish, ikkinchisi farishtalarga ishonish, uchinchisi Qur'oni Karimga iymon keltirish. To'rtinchisi payg'ambarlarga, beshinchisi qiyomat kuniga, oltinchisi taqdiru azalga beshak ishonish. Salom do'stlar, tinglangiz so'zim iymon ustunlari haqida bo'lar. Olti ustuni bordir eng asosiysi, ishonish kerak bo'lgan odamlar. Birinchisi Allohga ishonish, ikkinchisi farishtalarga ishonish, uchinchisi Qur'oni Karimga iymon keltirish. To'rtinchisi payg'ambarlarga, beshinchisi qiyomat kuniga, oltinchisi taqdiru azalga beshak ishonish. Dinimizning ustunlarini kim muhofaza etsa, u jannatga yetadi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.